Mana aziz do'stlar, laminatni ham boshladik. Bagitlarni urib bo'ldik mana. Tepa tayyor. Stenani chukurka qilib, gruntовкani keyin qilamiz. Yana changlik ishlar bor. Mana laminat ekonom variantini qo'lladik. Tobastik to'g'ri rovni chiqmadi. Aytib eshitdik. Если ровно bo'lsa, где-то ровно, где-то не ровно. Bundan hisob chiqmaydi pashti. Bundan qolganini bu burchakka ketaveradi. Hozir bugun tugatib ustini plyonka qilib, keyin eshiklarni ham qo'ysa bo'ladi bemalol. Mana aka hamma joy bagitlari bo'ldi. Internetlar o'tdi mana. Bagitlar tayyor. Beyoqlar ozroq bardak. Hozir 60 ga 60 olib kelibdi. 40 ga 42 qator bo'lish kerak edi, 80 fartuq. Hozir 60 lik kafildan olib kelibdi kecha. Xudo xolasa bugun fartuqni ham teramiz. Mana bular ham tayyor bagitlar. Patolog. Mana bu joylarni ozroq shpokalab qilaman. Kecha qilib qo'ydim, quribdi. Shunaqa gaplar, kam qoldi xudo xolasa, tugatamiz. Kecha mana bu ularda turbolar joyini talbit qildik. Juda nima deydi, qattiq bir amallab epladik. Do'stlar, o'shalar bilan tayyor. Keyin aboy xudo xolasa, gruntовка aboy. Chetka bo'ladi. Aziz do'stlar, mana laminatni ham qilib bo'ldik. Hamma joy hozircha bardak. Yo'q, plyonkalar to'shadik. Xo'sh. Vannamiz. Vannani ham qo'ydik. Yaqin korf bo'ladi. Mana mebellarni olib keldik, kuxnani. Buni o'zimiz qilamiz. Buni fartuqlarni terib tashladim. Ozroq tepasini shpoklab qilsak, fartuq tayyor. Stanokda olib keldik mana. Laminat все нормально. Bir pachka ortib qoldi. Mana kay. Mana do'stlar, eshikni ham qo'ydik. Oyoqlar keyin bo'ladi hali. Bir xonali kvartiramiz. Bittasi tayyor. Mana hali mebellarni qo'yganimiz yo'q. Shpokalab qilib qo'ydim. Vannani ozroq boshladik. Konifni qo'yib, mana bir tarafi tayyor. Hozir mana bu joyni konifini qilaman. Kichkinagina eshikchasi bo'ladi. Uchoq. Hozir yopamiz. Bunda ham ishlari kam qoldi. Xudo xolasa bir haftada tugaydi ishlar.